olti oydan beri ko'p fitna va tuhmatlarga duch kelib o'zimni oqlay olmaydigan darajaga kelib qoldim allohdan fitnachini yuzaga chiqarishini so'rab duo qilmoqdaman bu tuhmatlarni deb oilam buzilib ketishidan xavotirdaman buning uchun biror maxsus duo bormi bismillah vassalotu vassallam ala bad o'zi maxsus duolar fitnadan umumiy panoh tilash duolari juda ham ko'p buni ma'nosi alloh taolodan panoh tilashki va min fitnatil mahya val mamad mana namozdan keyin to'rtta narsadan fitnadan panoh tilinadi masihut dajjalni fitnasidan va fitnatul mahya val mamat tiriklik va o'lishdagi fitnalardan panoh tilash rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozdan keyin o'qishga o'qishda aytganlar shu duoni demak biz fitnadan panoh tilab yurishimiz bizga kerak narsa hammamiz uchun buxoriy roahimaulloh sahiylarida babu tavuz minal fitnan degan bob ajratganlar ya'ni fitnadan panoh tilash bobi deb demak musulmon odam fitnadan panoh tilashi o'zi dini uchun kerak narsalardan xuddiki inson kasal bo'lib qolishdan saqlanish uchun qancha badaniga masalan narsalar qilib yuradiyu masalan ehtiyot choralarini bu qalbga fitna kirib qolishidan saqlanish uchun inson o'sha ehtiyot choralarini qilish kerak shulardan birinchisi ollohdan so'rash fitnadan o'zing fitnadan panoh bergin tiriklik va o'lish fitnalaridan qabrdagi fitnadan saqlanishni masalan so'ralingan bu birinchidan ikkinchidan fitnadan saqlanish sabablarini qilish kerak inson biz bu haqda bir qancha ya'ni uzun darslar qilgan edik o'sha darsda agar eshitilinsa inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi fitna va uni qalblarga ta'siri degan dars fitna va uni qalblarga ta'siri o'shanda batafsil keltirganmiz va bunda huzayfat ib yamonni bir ajoyib bir gaplarini keltirgandiki ki, abu muslim mushavlaniga aytgan ki gaplari kimki agar dinini tushunsa fitnaga tushmaydi deganlari ko'pincha odamlarni fitnaga kirib qolishini sababi o'zi aslida eng katta sababi qasdi yomonligi niyati buzuqligi bo'lsa bu munofiq odamlarni fitnasi masalan dini dinida masalan fitnalangan odamlar birg kattalari munofiqlar masalan bu maftu fitnalangan odamlar bular lekin aksar musulmon odamlar niyati xolis bo'lib turib ham fitnaga kirib ketib qoladi har xil firqalarga kirib ketadi har xil jamoatlarga ergashib ketib qoladi masalan dunyoga berilib fitnaga kirib ketib qoladi inson ya'ni juda inson o'lguncha fitna atrofdan xuddiki yomg'ir yoqqanday masalan tabir joiz bo'lsa yoki rasulullohni ta'biri bilan aytsak fitnalar qalblarga xuddiki qamish to'qilganda cho'plarni shu ketma ket bir biriga kelganday keltiriladi deganlar ya'ni fitnalar qalblarga xuddiki bo'yraga cho'plar shundoq bitta bitta olib kelib qo'yilganday ketma ket kelaveradi bittasi ketsa uni qaytarsangiz ikkinchisi keladi uni qaytarsangiz uchinchisi keladi qaysiki qalb o'sha bitta fitnani qabul qilsa agar fitnani qabul qilsa unga bitta nuqta qo'yiladi nuqta degani mix bilan masalan devorga masalan mana bu yerga mix bilan bitta nuqta qo'ysangiz qanaqa nuqta bo'ladi iz tasavvur qiling mix bilan nuqta qilinsa mana bu nuketa deyiladi ana shunday nuqta qo'yiladi mana bu narsa keyin qora nuqta bo'lib bu kattarib kattarib borib qalbni qop qora qilib o'rab oladi olloh asrasin shuning uchun ham biz bu narsani yaxshi tushunishimiz kerak yaxshi ya'ni bunga e'tiborli qarashimiz kerak islomga keldim bo'ldi emasda inson ya'ni har kuni ertalab turganingizdan boshlanadi fitnalar bu insonni moli dunyodagi fitnasi farzand fitnasi ahli ayolidagi fitnadan tashqari juda katta katta fitnalar insonga keladigan katta katta fitnalar bor eng katta fitna misol uchun mana dajjol fitnasi va dajjolgacha bo'lgan dajjolchalar fitnasi masalan insonni bir do'sti ham fitna bo'lishi mumkin uni yo'ldan hozir qo'y deydi yur deydi yoshligimizda yurib qolaylik e, ichib qolaylik deydi gunohlarni qilib qolaylik gapiravergandan keyin haligi odamni odam buzadi deb fitna bo'ladi bu xullas mana shu narsalardan inson saqlanishi kerak bo'ladi e, biz bu haqda uzun o'sha darslarimizda aytgan edik shuni e, tavsiya qilaman shu darsda eshitishni inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi fitna va uni qalblarga ta'siri inson birinchi o'rinda ollohdan panoh tilashi kerak ikkinchidan bu narsani sabablarini qilish kerak sabablarni qilishni birinchisi dinni yaxshi tushunishi inson dinini odam dinni yaxshi tushunsa fitnaga muomalani biladi alloh subhana va taolo bizni bizga qur'on nozil qildi hidoyat qilib qur'onni mahkam tutgan odam inshaalloh fitnaga tushmaydi bizdagi muammo nima oshuni mahkam ushlashni bilmaganligimizdan dinni biz voqega tushira olmaganligimizdan ko'p ko'p shubhalar bo'ladi insonlarda o'zi namoz o'qib turgan joyida fitnalanib qolaveradi inson sababi to'g'ri tushunmaganligi uchun mana bu narsa dinda faqih bo'lish to'g'ri tushunadigan bo'lish dinimizda tushunib ibodat qilishimiz bu fiqh bu katta bir ne'mat bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi ta alloh taolo kimga agar yaxshilikni xohlasa uni dinida tushunchalik qilib qo'yadi deganlar dinida tushunchalik qilib qo'yadi degan qancha qancha odamlar bor to'g'ri qilyapman deb o'ylaydi vaholanki katta bir zalolatda bo'ladi bu odam xatoda bo'ladi afsuslanarli joyi shundaki o'zini xatoligini o'zi bilmaydi u odam sababi o'zi bunday qaraganda o'zi fitnaga tushib bo'lgan sababi bu odam menga olloh berdi deb o'ylaydi aslida alloh taolo unga katta bir musibatni bergan u odam ne'mat deb o'ylaydi o'shani katta bir imtihon masalan insonga mansab katta bir imtihon o'rni bu uh, insonga berilgan molu dunyo katta bir imtihon o'rni uh, mana bularni hammasini agar inson to'g'ri tushunib to'g'ri yo'naltirsa حقيقة نيمات ورحمة بلاده والله أعلم